Assalomu alaykum. Bugungi videoda dasturlash uchun kerak bo'ladigan asbob, anjom, uskunalar, programmalar haqida gaplashamiz. Misol uchun har bitta kasbni o'zini ishlatadigan qurilmalari bor. Dasturlashda ham xuddi shunaqa, biz o'zimiz har doim kunlik ishimiz davomida ishlatadigan programmalarimiz bor. Biz o'shalar bilan ishlaymiz, shular bilan ish qilamiz. Xuddi hamma kasbni o'zini asbob uskunalari bo'lganidek, dasturlashda ham bor. Bugun o'shalar haqida gaplashamiz. Bu da asosiy, eng asosiy ishlatiladigan qurilmalar, programmalar haqida gaplashamiz. Bundan ham boshqa bor, lekin bugungi biz eng asosiylarini shu boshlash uchun va professional darajaga yetish uchun kerak bo'ladigan hamma o'sha anaqa o'sha programmalar haqida gaplashamiz. Xo'p. Masalan, endi dasturlashni o'rganmoqchi bo'lganlar, xo'p o'rganmoqchiman, endi nima qilay yoki o'rganayotganlarga foydali bo'ladi. Mana shu anaqalarni ko'rib o'rganib olishadi, misol. Nimalar ishlatilishini. Xo'p, boshladik bo'lmasa. Xo'p, avvalambor muhit tushuntirmoqchiman o'zi. Dasturlashda 4 ta muhit bor. Bu degani development degani bu ishlab chiqish, ishlab chiqish jarayoni birinchi muhitimiz. Biz bugungi videoda mana shu o'zimizga ishlab chiqarish, ishlash muhitini yaratib olamiz. Bu local o'zimizni kompyuterimizda ishlaymiz. Keyin ishlab programma tuzdik deylik, misol uchun, misol oldingi videoda portfolio yaratdik. Misol uchun mana portfolio yaratdik deylik. Shuni biz yaratish uchun biz qurilmalardan foydalandik. Hozir birinchi shu videoda o'zimizga shu muhitni yaratib olamiz. Keyin testing, bunisi test qilamiz. Portfolioimiz har xil taraflama test qilamiz. Uchinchisi staging deydi bu. Production nomini production tushunib, production bu internetga qo'yganimiz. Masalan, internetga qaysidir domen nom bilan qo'ydik. Masalan, olx.uz saytiga biz olx yaratib qo'ydik degani. Staging degani bu o'sha productiondan bitta oldingi degani, bu degani foydalanuvchilar ko'ra olmaydi, lekin o'zimiz ko'rsak bo'ladi. Masalan, productionga qo'yishdan oldin stagingga qo'yamiz. Bu yerda masalan olx.uz ga emas, masalan test.olx.uz degan domen yaratamizda, o'sha yerga qo'yamizda, u yerda faqat o'zimiz ko'ra olamiz. O'zimiz kirib ko'rib, yo'q-yo'qlarni to'g'rilab, keyin haqiqiy olx.uz saytiga qo'yamiz. Chunki to'g'ridan-to'g'ri olx.uz'ga qo'ysak, nimadir xato bo'lsa, hamma ko'radi, hamma butun olx foydalanuvchilari buziladi. O'shaning uchun undan oldin bitta stagingga qo'yamiz. Xo'p, bo'lmasa development muhitni o'zimizga yaratishni boshlaymiz. Xo'p, endi birinchisi bizga birinchi biz ishlatadigan narsamiz bu Google. Har doim mana Google Chrome, Google Chrome monitoringlar, biz shuni ishlatamiz chunki bu eng mashhur Google Chrome mana ochilgan. Biz mana shuni ishlatamiz. Sizlar ham shuni ishlatinglar chunki bu eng mashhuri, eng tezi va eng qulay biz uchun. O'shaning uchun Google Chrome ishlatamiz. Va bu Google degani bitta Google Chrome emas, google.com. Bu yerda biz nima savolinglar bo'lsa, Google ga berasizlar. O'rganasizlarmi o'zingizlar? Nima savolingiz bo'lsa Google ga berasizlar. O'shaning uchun har doim Google ingiz ochiq tursin. Savol tug'ildimi, reski Google ga berasizlar. O'ylab ham o'tirmanglar daje. Yozinglar Google ga. Inglizcha, ruschada ko'p ana chiqadi, o'zbekchada ham yozaveringlar. Xo'p, bo'lmasa ketdi. Birinchi bizga VS Code kerak bo'ladi. Bu bizani kod editorimiz. Eng asosiy qurolimiz bu, xuddi klaviaturadek bizga 80% ishimiz kod editorda bo'ladi. VS Code mana. VS Code o'rnatamiz. Agar bilsanglar yoki uzr sizlarda bor bo'lsa ham, davom etaveringlar, foydali bo'ladi menimcha. Xo'p, VS Code bilmaganlar uchun VS Code deymizda download deb yozamiz buni. Kiramiz birinchi linkka, VS Code ofitsial sayti, Windows bo'lsa Windowsga skachat qilib olamiz. Ketdi, skachatni qilamiz. Hozir endi menda bor bo'lganligi uchun, kemapti extensionlar bor, bizga yordam beradigan. Bor bo'lganligi uchun men sizlarga anaqa linkdan ko'rsatmoqchiman. Link emas, saytdan bitta rasmlardan ko'rsatmoqchiman. O'zi o'rnatish oson, juda ham oson. Hammasini misol next next keyingizni keyingizni qilib ketursanglar ham bo'ladi. O'sha acceptni bosasizlar, keyin mana bu shart emas. Mana passni belgilab qo'ysanglar bo'ladi. Bo'ldi. Bu ham shart emas. Qaysi belgilangan bo'lsa, bosib ketaveringlar. Next bosasizlar, install bosasizlar, bo'ldi. O'rnatildi. Ochasizlar, qarabsizlarki tayyor. Juda ham oson. Qiyinmas. Xo'p, VS Code o'rnatamiz. VS Code o'rnatganimizdan keyin eng bizga bizani
eng ko'p ishlatadigan qurilma. Misol uchun papkam mana shuni ochmoqchimizmi, ustiga 10 knopka bilan bosib open with vs open with code deb bossak, vs code ni ochib beradi bizga. Mana papkamiz ichini ochib berdi. Xo'p, asosiy ishimiz shu bizani kod editorimizda bo'ladi. Shu yerda kod yozamiz biz. Shuning uchun bu kerak. Keyin keyinchalik balki video qilib berarman. Misol sizlarnikdan farqli ravishda, misol meniki boshqacharoq ko'rgan bo'lsangiz, tepada tabla yo'q. Misol ochsangiz boshqacha. Men o'zimga to'g'irlab olganman. Men misol mana buni yopib qo'yib ishlayman. Qaysidir faylga o'tmoqchi bo'lsam, Ctrl P bilan mana hamda bunaqasi o'tamanda full screen ishlayman. Misol uchun tez ishlayman. O'shanga balki keyin video qilib berarman, qanaqa qilib o'sha VS Code professional ishlash va o'zingizga to'g'irlab olish haqida. Men bilan ham olib tashlayman. Misol uchun PHP shtormdagi. Xo'p. VS Code'da tushunib oldinglar, menimcha o'sha asosiy ishimiz shu kod editorimizda bo'ladi. Shu yerda kod yozamiz. Hamma kodni shu yerda yozamiz. Mana misol uchun o'zgartirishlar, boshqalarni hammasini shu yerda qilamiz. Xo'p. Keyingisi git bash. Git bash terminal bizda. Keyin bizga programmist dasturchi sifatida sizlar eng ko'p ishlatadigan narsa bu terminal. Xo'p, mana buni atgan qo'yaylik. Terminal. Bu bizda mana git bash bilan ochamiz. Mana ham terminalimiz. Bu yerda o'sha command line deydi. Commandni straka xullas bu yerda bizga har xil komandalar yozamiz. Buyruqlar yozamiz, buyruqlar. ls bu haqida ham kelajakda bitta video qilib bermoqchiman, to'liq tushuntirib, o'sha professional mana shu buyruqlar anaqasida ishlash haqida kuzatib boringlar uni ham. Sizlar biladigan misol uchun cmd bor, sizlar mana ko'p ko'rgansizlar, bu windowsni o'ziniki, windowski o'ziniki bu. Bu yerda linux komandalari ishlamaydi. Linux degani bizga mana git bash kerak. Bu majburiy, bu обязательный required. Buni o'rnatmasangiz bo'lmaydi. Keyin buni o'zini mana alohida ochsangiz bo'ladi yoki mana bu VS kodimizda control mana bu yo knopkasi bor, chap tarafda escape tagida turadigan. O'shan bilan ochamiz mana bu yerda VS kod. Mana VS kod o'sha VS kodimiz ichida o'sha git bash ochilgan. Yoki bo'lmasa mana terminal menyusi bor, o'sha yerdan new terminalni bosamizda. Agar sizlarda ana Windows o'zini terminali o'rnatib qo'yilgan bo'lsa, tak, bizga buni o'zimizga faqat git bash qilib olishimiz kerak. Mana bu yerdan mana men plus knopkasini bunday strelkani bosib, configure terminal select default profile'da configure terminal settings. Xo'p, bizga defaultni ana default VS Code'ga qo'yib qo'yishimiz kerak. Xo'p, buning uchun shu yerdan konfiguratsiyadan VS Code qilib qo'yishimiz kerak. Mana bu yerda ekan. Strelkani bosib select default profile, eng oxirgi sizlar ruscha bo'lsa ruschada, shu yerdan biz mana command prompt bu cmd, powershell ham cmd, biz git bash tanlaymiz. Undan oldin biz git bash o'rnatgan bo'lishimiz kerak. Mana misol uchun bu yerda proyekt ichidagi fayllar, qaysidir papkani ichiga kirish, mana assets papkasini ichiga kirdik, yangi papka ochish, make directory qanaqadir. Salom degan papka ochamiz. Mana salom degan papkamiz paydo bo'ldi. Yoki buni o'rnatish, o'chirib tashlash. Salom. Remove radingizda mana salom papkamiz o'chib ketdi. Mana ko'rgan bo'lsangiz, mana shunaqa buyruqlar beramiz. Papkaga kirib, uni bosib, ikki xil yo'li bor-da, xullas. Nimandir boshqa kompyuter boshqarish ikki xil yo'li bor. Birinchisi bu UI user interface. Mana misol uchun papkani ochib, mana men buni ochdim. Bu birinchi yo'li, bu ikkinchi yo'li mana. Birinchi yo'li bizda vizualni papkalarni ko'rib, bundoq ichiga kirib, u yerdan bu yoqqa bundoq olib, bundoq qilsak bo'ladi. Ko'rib qilamiz. GUI deyiladi bu. O'sha grafik user interface xolos. Grafik orqali ko'ramiz. Ikkinchisi command line. Bu bizda buyruqlar, o'sha buyruqlar anaqasi oynasi. Bu yerda buyruq bilan xuddi shu qilgan ishimizni buyruqlar orqali qilamiz. Haqiqiy professional programmist bo'lmoqchi bo'lsangiz, sizlar mana ikkinchi yo'l o'rganishingiz kerak. Chunki bu tez, uzoq vaqt ichida bu tez bu.
Ben bunu uçur terk kılışıyla girdi. Bunu uçur peşeş girdi. Yani server keyinçeli hazır. Çün meseleyem kurur ile keyinçeli serverle bilen işleş boşluysa. O şey baytı. Sıla da bandaki pap gala bomiydi anı. Açıp, kırıp anı. Bandaki ders. Sıla fakat ben maşinarsa bilen işleysa. Şunun için command line organizasyonu gerek. Şimdi git başı oradan atışı organizasyonu. Hop bana. Maklamız. Şunu da Google'u yazamız. Git bash download yazıyla. Bana birinci linki kırasıyla. Şurada bana Windows bosa, Windows, Mac bosa, Linux bosa. Şunu Windows ki sketch atkılışı bosasıyla. Hop 64 li versiyasını tanlaymiz. 232 farkı yok. Mana sketch atkılışı boşladı. 64 li 32 li xohlaganingizni tanlaysizlar. Endi buni o'rnatish. Hop, bosasizlar sketch atkilgandan keyin. Yana ko'rsatib beraman chunki menda uji bor, o'chirib uni qaytadan o'rnatmayman o'shaning uchun. Hop, keyingisini bosasizlar, keyingisini bosasizlar. Bu yerda ham qoldiringlar nima turgan bo'lsa, keyingisi bunaqa muhim emas. Keyingisi mana bu yerda o'sha terminalimizda defaultning qaysi kod editorini ishlatay degan savol beradi. Har xil kod editorlar bor, mana Notepad bor. Biz şu anda Visual Studio'nu tanlaymiz. Visual Studio is Git Default Editor. Mana Visual Studio'nu açadı, default ne? Şunu tanlaymiz. Bu ham uncha muhim emas, lekin şunu tanlab qo'ysanglar bo'ladi. Sublime Text boshqa, no, Visual tanlab qo'yinglar. Keyin bu yerda xuddi shu, anu nima turgan bo'lsa, keyingisini qilamiz. Mana bu yerdan git branchga override deb bor, main yozib qo'yinglar, main deb. Atak bu ham bo'laveradi, lekin mana shu mainni yozib qo'yinglar. Shu tavsiya qilinglar, xullas. Atak unaqa muhim emas bu ham. Bu yerda ham o'rtasidan tanlaymiz, o'zi mana shunda tanlanib turgan bo'lsa, keyingisini bosamiz. 100 mana shu bandot birinchisini, keyingisi mana bu yerda ham xuddi shu keyingisini bosamiz. Va o'sha menimcha hammasi bular defaultning o'zi shunda turgan bo'ladi. Keyingisi yana bu yerda ham default ga qo'yib keyingisini bosasizlar. Git mana mashinasini bosasizlar. Birinchisi deyni. Keyingisi bu yerda ham belgilangan. Buni tanlamaysizlar hech qaysini, chunki bu eksperimental. Install bosasizlar bo'ldi. Xo'p, bu ustanovka bo'ladi, shu bilan sizlarda git bash bor degani. Mana git bash men bunga ham bitta video qilib bermoqchiman, inshaalloh kutinglar. Zo'r qilib, chiroyli qilib, butunlicha to'liq tushuntirib berib o'rgatib qo'ymoqchiman, xudo xolasi. Chunki bu eng kerakli narsa. Xuddi mana bu yozganimdek, bizda VS Code'dan keyin bizda mana shu terminal turadi. Eng muhim narsa. Keyingisi GitHub, bizda bu ijtimoiy tarmoq. Programmistlar uchun bu ijtimoiy tarmoq. GitHub.com. Bu xuddi sizlarning Instagram, Facebook profillarga o'xshagan, sizlarni programmist sifatida profillinglar bular. Mana bu yerda yangiliklar turadi, xuddi misol Instagramga kirganingizda turganingiz, sizlarda kodlar turadi faqat. Bu yerda sizlarni oxiriga qilgan, oxirgi ishlagan proyektingizlar, qilgan ishingizlar turadi. Mana bu yerda profillinglar turadi, o'zingizlarning mana profillinglar. Bu ishga kirayotganda yoki kimgadir jo'natayotganda sizlarni mana shu profillarga qarab sizlarni baholashadi xullas. Bundaq chiroyli qilib qo'yganman. Xullas shu botga keyin biz proyektlarimizni mana repozitoriylarga proyektlarimizni solib boramiz. Endi bu yerda mana anu berkitilgan proyektlarim bor, o'shanga bunga kirib o'tirmayman. Lekin mana bu yerda bir xillarini chiqarib qo'yganman mana, misol uchun. Buni ham tushuntirib beraman, bu alohida mavzu, keng mavzu, katta mavzu. O'shanga bunga alohida video unaqa ko'p tushuntiraman. GitHubdan profil ochinglar. Mana mana bu turadi. Qilgan ishinglar nimadir ish qilgan bo'lsanglar, mana shu ko'rinib turadi mana ish qilganingizlar. Profil ochish uchun mana buni ham bitta ko'rsatib beraman rasmlar bilan. GitHubga kirasizlar. Join o'sha account yaratishga kirib username'inglarni yozasizlar. Ism familiyami, nima username tanlaysizlar o'zingizlarga, emailinglarni yozasizlar i parol tanlaysizlar. Keyin account yaratish verify qilasizlar, bossasizlar account yaratish, buni to'g'irlab qo'yasizlar, keyin free tekin versiyasini tanlaysizlar. Shu yerdan emailingizni tasdiqlashingiz kerak. Emailingizga kirib
tasdiqlash tugmasini bosishlar kerak. Keyin mana bu kichkina olib tashlanglar. Bu ana emaildagi haqli yangiliklarni jo'natish. Xohlasanglar tanlanglar, tanlamanglar, keyingisini qilasizlar. Submit deb bosasizlar. Bo'ldi, shu bilan akkauntingiz yaratildi. Bemalol kirib GitHub'da foydalanasizlar. Xullas bu ham kerak, chunki bizani ijtimoiy tarmoq o'sha bo'ladi. Keyingisi Chrome DevTools. Bu ham eng kerakli debugging uchun bu o'sha har xil ishlar qilish uchun. Misol uchun mana portfolio qilgan ishimizni oldingi videoda F12 bilan ochiladi Chrome DevTools mana. Mana kodni buni mana har xil misol T'ga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi, balki T'da ochilar sizlarda. Mana bosib yoniga chap tarafga yoki alohida bitta alohida oynaga olib chiqib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana bu o'ng tarafda turishini menga ma'qul, qulay. Mana 2ga bo'lingan. Endi bu dev toolimiz ham har xil tablari bor, konsol bor, konsol JavaScriptda ishlanadi. Network tab bor, misol uchun bizga kelayotgan hamma elementlar mana network tabda ko'rinadi. Mana rasmlar kelyapti. Mana rasmlarimiz. Keyin bizda source tab bor, proyektimizni kodi keladi, performance, memory. Endi bularni bitta tushuntirib berish kerak bularni ham, lekin bizga hozircha sizlar bilishingiz kerak bo'lgan elements tab mana HTML'ni ko'rasizlar, eng kamida HTML'ni ko'rib, CSS'ni bu yoqdan ko'rasizlar. Misol uchun mana o'chirib, yoqib har xil nimalardir qilib o'ynab ko'rsanglar bo'ladi mana. Mana bosib qaysidir tabga borasizlar, misol uchun yoki proyekt yaratyapsizlar-da, nimadir qilgan ishingizlar bu yoqda ko'rinishini bilish uchun bunda ustiga bosib, mana bitta mana CSS'ni har xil to'g'ridan-to'g'ri style bersanglar bo'ladi. Yoki mana bitta har xil misol uchun mana har xil ishlar qilib ko'rib, bunda qilgan qo'yotgan ishlarni to'g'ridan-to'g'ri ko'rib, keyin shuni copy past qilib, ko'p mana kodingizga solib qo'yasizlar. Shu bu ham juda ham katta qurilma bizga anjom nima deymiz, uskunamiz bizani ko'p ishlatadigan, o'shaning uchun bunga ham menimcha bitta video qilib beraman. Konsolda JavaScript asosan, o'shaning uchun brauzerga bizga aytayotgan xabarlari keladi bu yerda. Mana misol uchun mana extensionning nimadir xato beryapti deyapti. Yoki men ogohlantiryapti. Bularga hozircha tushunmasanglar ham qaramasanglar bo'ladi. Ну, asosan mana hozircha elementni ishlatib turasizlar eng kamida. O'shaning uchun Google bu ham kerak, DevTools deyiladi. F12 bilan ochiladi yoki mana ruscha bundoq o'ng knopka bilan inspect yoki посмотреть kodmi bilmayman ruschasi qanaqa. Shu bilan ochiladi. Xo'p, endi mana mashu asosiy bizaga ishlatadigan shu 4 ta. GitHub misol hozircha GitHub bunaqa ishlatmay tursanglar ham, lekin mana shu 3 ta biza hozir boshlang'ich paytda, boshlang'ich sizlarni darajalarda juda ham ko'p ishlatiladi shu 3 ta: VS Code, Terminal, GitBash va Google Chrome mana shu. Shuni yaxshilab bilib olishingiz kerak, bu fundamental narsalar. GitHub bu vaqt davomida rivojlanadigan narsa, bittada rivojlanib qolmaydi, xuddi ijtimoiy tarmoqqa o'xshab. Chunki buni o'zi ijtimoiy tarmoq internetda. Shuning uchun keyin endi sal murakkabroq o'sha uskunalarga ham o'tamiz. Bu bizda keyinchalik sizlar zo'r bo'lib ketsanglar, xudo xolisa Apple bo'lmay qolgandan keyin JetBrains yoki IntelliJ IDEA degan kod editorga o'tasizlar. Men PHP Storm ishlataman. Bu keyin pulli bu. Bu shart emas, boshiga xolisanglar sotib olsanglar ham bo'ladi. Yiliga $99 shunaqa, bilmayman anig'ini, shunaqa atrofida. Mana mana PHP Storm'im. Bu yerda mana o'zimga to'g'ilib olganman buni ham, shunaqa ishlayman. Bu tezroq. Keyin bu yerda ko'proq funksiyalar bor. Lekin VS Code'dan naqa nima deydi? VS Code'dan bo'ladi. VS Code ko'pchilik professionallar daje VS Code'dan ishlatadi. O'shanga keyinchalik zo'r bo'lib ketsanglar, keyin Android Studio, telefon, masalan, mobil developerlar uchun Android Studio ishlatadi ular. IntelliJ IDEA, Java, shunaqa ishlatasizlar. Hozir JetBrains o'ziga kirib ko'raylik saytiga.
JetBrains. Bilmiyorum, kırmayaptı bunun saytı gibi. Anca vaxt oldu. Xullas JetBrains şu etkenimde her xil mana mana kod editorla çıxaradı. Bu Python çile uchun, Android Studio shunaqa misol mana. Mana kod editorla da mana Flit degani bor ekan, bilmiyorum her xil. Har xil texnologiya uchun chiqib ketgan. Mesela PHP bo'lsangiz, PHP Storm ishlatasizlar. Java bo'lsa IntelliJ deya mana shunaqa narsa ishlatasizlar keyinchalik. Hop, chiqib ketamiz bu yerdan. Hop, keyingi bizning resursimiz Stack Overflow, bu sizlarni yaqin do'stingizlar Google bilan birga nimadir xato chiqsa, kodingizda nimadir savolingiz bo'lsa, reski Google ga yozasizlar. Misol uchun Stack Overflow eng ko'p chiqadigan, bu yerda bizani community'miz bo'ladi, programmistlar community'si. Savolingiz bo'lsa, Stack Overflow ga yozasizlar yoki javoblarni ham shu yerdan topasizlar. O'ziga kira qolaylik. Bu yerda mana har xil savollar bor, lekin bu yerga unaqa kirmaysizlar asosan. Bu yerga Google ga yozasizlar, Stack Overflow birinchi o'rinda chiqib keladi. Misol uchun Nginx restart qilmoqchimiz. Ubuntu restart Nginx yozamiz. Mana Stack Overflow chiqib keldi. Mana Ubuntu da Nginx restart qilish. Mana savol bergan mana odam 38 ta vot yig'ibdi. Kirib mana muhimligini ko'rsatish uchun ko'tarib qo'ysanglar ham bo'ladi. Sizlar ham shu mavzuga uchradinglar sizlar ham. Mana qo'yma o'xshamayapti deb nimadir deb savol bergan misol uchun. I ikkita javob berilgan, 80 bitta. Mana naq qilgan deyapti. Shuni olamizda copy qilib terminalimizga qo'yamiz mana bitta. Bitta bosamiz. Misol uchun hozir ishlamaydi o'shanga. O ishladi deymizmi, mana buni ko'tarib qo'yamiz. Mana shu javob menda ishladi deb. Shuna qilib savol javob qilinadi bu yerda. Savol javob qilinadi. Bu yerda asosan shu anaqa Google yozasizlar, birinchi o'rinda Stack Overflow chiqib keladi. Asosan o'shandan javobini qidirasizlar yoki qanaqadir kodingizda ana chiqdi, error chiqdi yoki nimadir ishlamayaptimi? Shunda mana bitta xato deb, error deb hisoblaylik. Shunda olasizlar-da. Shunda olib no Google copy past qo'yib yuborasizlar, bo'ldi. Mana Stack Overflow, mana Stack Overflow. Bu asosan shu mashtda nima savolingiz bo'lsa, xudo xolasi shu yerdan javob olasizlar. Shunga bu sizlarning eng yaqin do'stingiz hisoblanadi bu. Hali o'zi vaqt bilan keladi bu narsa. Shu narsaga uchiraverasizlar har doim. Keyin bizada Trello bor. Trello bizada project management uchun ishlatiladi. Mana mana qasar har xil doskalar bo'ladi. O'sha doskada mana qanaqa narsalar bo'ladi. Buni ishlatasizlar, misol uchun proyektingiz bo'lgan bo'lsa, misol uchun har xil anaqalarga bo'lib qo'yasizlar-da. Ishlatasizmi, yangi ochmoqchi bo'lsalar. Rejalar deb yangi tab ochasizlar. Rejalarga yozib borasizlar misol uchun. Nima deymiz? Qurilmalarni o'rnatish deb o'zingizlarga reja qo'ydinglar bo'ldiki, bajarilgan bilmaydiganlar uchun, misol uchun qilasizlar-da, qurilmalarni o'rnatdinglar. Keyin test qilib ko'rish. Qurilmani o'rnatdinglar, mana bu yoqqa qo'yib qo'yasizlar. Keyin test qilib ko'rdinglar, kirib o'ynab, yo'q ko'rib, har xil o'zingizlarga o'ynab ko'rdinglar. Test qilib yoqqa olib qo'yasizlar. Xullas shunaqa rasmlar qo'ysanglar bo'ladi. Kimdir belgilasanglar bo'ladi. Shunaqa qilib ishlatasizlar. Har xil ochib mana. Mana anaqalarim bor. Mana misol proyekt qo'yganda mana bitta qilishim kerak bo'lgan ishlar, produkt misol finance shunaqa narsalar bilan qilaman. Bu ham juda ham foydali. Xo'p. Keyin bunga qaytamiz. Keyin bu keyinchalik qilinadigan narsalar, endi undan ham yana keyin sizlar ishlatadigan narsalar bu Node.js, Zemp, PHP chilar uchun Postman, Figma degan qurilmalarni ishlatasizlar. Buni agar hozir misol tushunmasanglar, nimadir tushunarsiz eshitilayotgan bo'lsa, ko'ruvlar, davom etaverib, bu normal, bu bo'ladi. Hech yomon anaqasi yo'q. Bu narsalarga o'zingizlar duch kelasizlar. O'sha nima hayot
yo'lni o'zi sizlarga shu narsani duchor qiladi. O'shaning uchun bu narsa naturalniy, tabiiy keladi. Shunga nima deydi? Polyboma duch kelasizlar. Node.js bu JavaScriptni keyinchalik ishlatish uchun Vue.js, React.js hammasini ishlatish uchun Node.js'ni mana bunday qilib skachat qilib olib o'rnatib olasizlar. Yoki hozir o'rnatib olinglar mana 16-chi versiyasini skachat qilib o'rnatib olinglar. Cancel qilaman. Menda bor chunki. Node.js keyin PHP chilar uchun, PHP chiniklar uchun Xamp degan platforma. Xamp degan programma. Men o'rnatdim. Mana buni o'rnatib olganman Xamp. Bu menga PHP 8 oxirgi versiyasini beradi, keyin ma'lumot MySQL ma'lumotlar bazasini beradi. Apache server o'sha PHP'ni yuritadigan mana. Sochi admin, mana ma'lumotlar bazam mana. O'zimni kompyuterimdagi o'sha test qilish uchun, boshqa narsalar uchun mana proyektlarim ichidagi ma'lumotlar bazalari. Ishlataman bularni mana. Mana Xamp ishlataman. Mana o'zimga to'g'ri olganman, mana boyaga aytgandek muhitni o'zimga yaratib olganman. O'zimga qulay bo'lgan, maza qilib ishlaydigan i Postman. Postmanda biz Postmanni ochaman mana. Bu yerda veb saytimizga har xil so'rovlar jo'natish uchun ishlatamiz buni mana. Mana bu URLga post post so'rov jo'natamiz. Post zapros jo'natamiz misol uchun. Yoki mana bu URLga ham URLga o'sha narsalar uchun ishlatamiz bu narsani. Keyinchalik o'rganasizlar buni ham, agar hozir tushunmasanglar prosta ko'ringlar. Figma, Figma nima uchun kerak? O'sha dizayn qilish uchun har xil proyektimizni uchun o'zimizga kerakli bo'lgan nimadir ko'z oldimizga keltirmoqchimiz, nimadir chizmoqchimiz yoki masalan veb-sayt ko'rinishini qilmoqchimiz. O'shanda ishlatamiz. Mana boshqa narsalarga ishlatsa ham bo'ladi. Mana veb-saytni dizaynlari yoki bo'lmasa, masalan uchun mana mana bitta nimadir ko'z oldimga keltirmoqchiman men. Masalan uchun veb-saytni sahifani yaratmoqchiman. Qog'ozga chizsanglar bo'ladi, xohlasanglar. Xohlasanglar mana bundoq qilib Figmada chizib o'zingizning ko'z oldingizga keltirib olasizlar. Layout deydi misol umumiy ko'rinishini. Shunaqa qilib qo'ysanglar bo'ladi mana misol uchun yangi ochasizlar mana bu strength ham bo'ladi. Misol uchun mana bu chetida mundoq tepada narsasi bo'ladi deb mana shunaqa. Mana shunaqa qilasizlar mana o'zimga qo'yganman shu misol bitdi. Keyinchalik shu Figmani ham ishlatasizlar o'shaning uchun. Hozir bilmasanglar shunchaki ko'rib keturinglar ma'lumot uchun. Atak buni ham bular ham kerak bo'ladi keyinchalik. O'rnatib olib, anu bularni ham ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Lekin hozir agar bilmasanglar shart emas, agar ishlatmoqchi bo'lsanglar, chunki o'zi tabiiy bu narsa duch kelasizlar, nimanidir o'rganayotgan paytingizda. Xo'p, va shu bu oxirida shu narsani men bugun tushuntirib bermoqchi edim. Ko'rganingiz uchun rahmat. O'zingizlar qilib ko'ringlar. Tushunmagan bo'lsa, kommentlarga yozinglar, videoni qaytarib ko'ringlar bo'lmasa savolingiz bo'lsa yozinglar. Keyin shu hammasiga kirib, qilib ko'rib, o'ynab, o'zingizlarga to'g'irlab, pastlarga qo'yib olib, o'zingizlarga nima qulay bo'lgan sharoit yaratib olinglar. Trello'larga kirib, mana Stack Overflow'larni bitta Google'ga har xil narsalar yozib, GitBashda, misol uchun VS Code'da har xil ko'rib, o'ynab, o'zingizlarga amalda qilib ko'ringlar, praktika qilib ko'ringlar. Shunaqa qilib o'rganasizlar. Shu rahmat videoni ko'rganingiz uchun shu narsani o'rgatmoqchi edim bugun.